Bugün 6 iyul. Ertalabki saat 6:45. Aynı paytda sekin-sekin bug'or qalampirlarini tagidagi o'tlarni yulib boshladik. Bunday qilib mana chekka qatorda ancha o'tlar avjiga chiqib ketibdi. Shuning uchun birinchi yerdan boshladik. Bu yerda yulni bo'lgan qismi. Bu mana bu yon joydan biz bir ikki marta suv beruvdik chunki bu chekka qator bo'lgan uchun ochiq yon tarafi va shabada tez namlikni ko'tarib ketayotganligi uchun tomchilatish tizimidan tashqari ham ariqdan quyishga to'g'ri kelovdi. Ariqdan quyilganda esa albatta mana bu shaklda o't bosishi jadalroq amalga oshadi. O't yulish avaylab quyidagicha bo'ladi. Kechagina bir soat tomchilatish tizimi orqali suv beruvdik. Aytgancha hozir tomchilatish tizimida suv berishni qisqartirdik. Bir soatga tushirdik. Bir soatdan ko'pi zaxligini ko'tarib yuboryapti. Go'yoki qup-quruq turganday bo'lyapti-yu, ammo bir soatdan keyin ancha zaxligi yetarli bo'lyapti. U bug'or qalampirlarida chirishdan o'lish, ya'ni tomir chirishi bilan o'lish holatidan keyin o'sha bir soat yetarli degan xulosaga keldik ayni paytda. Xullas, o'toqni sekin ehtiyotkorlik bilan amalga oshiramiz. Bug'or qalampirlariga zarar bermasdan mana shaklda va o'toq qilayotganimizda oldingi videoda ham aytgandim. Bizgina bu yerni yumshatish vazifasini ham o'taydi. Qaysidir ma'noda chopiqni o'rnini hal qilib ketadi qaysidir ma'noda. Hozir o'tini yulib chiqqandan keyin salgina tagi yumshab, havo ham yaxshi aylanib qoladi. Ekinlar mazza qiladi. Shu o'rinda e'tiboringizni bitta narsaga qaratmoqchi edim. Qarang, bu qator yoni ochiq, eng chekka qator hisoblanadi va bunga quyosh ko'p tushadi, ayniqsa tushdan so'ng. Buni natijasida nima bo'lyapti? Ekin turish yomon emas. Namligini ushlashga harakat qilganmiz, yonidan ham ariqdan suv berib. Faqat haddan tashqari issiq tufayli bu qatorda meva tugilishi kam. Mana qarang, shunday palak meva yo'q. Endi mana birinchi mevalar tugiladigan. Kun haddan issiqdan ekin meva tugalmagan. Mana yerda bitta ikkita joyda bor. Mana bu tupda bor ekan mevasi. Keyin mana bu qo'shni tupda bor. Buyoqlarda yo'q. Mana buyoqlarda yo'q mevasi. 17 bor ekan. Xullas, ancha kamroq. Bunda haddan tashqari issiq ham meva tugishga to'sqinlik qiladi. Bo'lmasam nega ochdinglar, yonini yopinglar deyishingiz ham mumkin, ammo yonini yopadigan bo'lsak, havo aylanishi ancha qiyin bo'lib qoladi. Shuning uchun yonlarni ham ochishga majburmiz, sababi birinchidan yonimizda devor bor. Bu ham shamol to'sadi. Pastki tarafda molxona bor. Tepa tarafda uy bor. Bu ham anchamcha shamol aylanishini qiyinlashtiradi. Shu sababli hamda issiqxonamiz ham bo'yicha unaqa baland bo'lmaganligi uchun baribir nisbatan shamol aylanishi qiyinroq bo'ladi. Agar shamol yaxshi aylanmasa, ayni paytlarda deylik tomir chirish kasalligi, bo'g'indan chirish kasalligi juda avj olib ketishi mumkin. Bunday holatda hali ikki yomonlikdan yengilrog'ini tanlashga majburmiz. Albatta, ichki qatorlarda ham trips o'sha safar tushib ketib, ancha naychalarini yeb ketgan ekan, uning ta'siri bor. Shuning ta'sirida ham mevalar soni sal hali kamaygan, biroq chekkadagi qatorga nisbatan baribir bor. Masalan, mana bu yerda bitta ko'ryapsiz, ha? Bu yoqda bor. Mana yonidagida ham bor. Nisbatan yaxshiroq. Mana mevani ko'proq tukkanini ko'rishingiz mumkin.